Ayol kishi va teng huquqlilik. Ushbu mavzuda so'z yuritishdan oldin ayol kishi bilan erkak kishining orasidagi teng huquqlik deganda nimani tushunish kerak? Uning nisbiyligi bormi yoki mutlaq bir narsami ekanini belgilab olish zarur bo'ladi. Chunki dunyoning ko'pgina joyida ayol kishiga erkak kishi bilan teng huquq berish shiori ostida ayollarga zulm qilindi va qilinmoqda. Agar barcha narsada istisnosiz tariqada ayol bilan erkak teng bo'lishi shart bo'lganida Alloh taolo inson zotini ayol va erkak qilib ikki jinsga ajratib yaratmas edi. Modomiki inson ayol va erkakdan iborat ekan, ular biologik va psixologik jihatdan va boshqa jihatlardan farq qilar ekan, albatta mazkur omillar hisobga olinishi zarur. Ayollarga xos masalalarda ularga erkaklardan ko'p huquq berilishi lozim. Chunki bu masalalar ayollik tabiatiga mos masalalardir. Erkaklarga xos masalalarda esa erkaklarga ko'p huquq berish kerak. Chunki erkaklarning huquqini ayollarga bergandan nima foyda? Ayollar baribir ulardan foydalanmaydi. Ham ayollar, ham erkaklar uchun umumiy bo'lgan masalalarda esa ikki tomonga teng huquq berish kerak bo'ladi. Misol uchun, musulmonlar ba'zi g'arb yurtlarida ayol kishining ko'mir konida, yer ostida ishlab turib ko'zi yoriganini haqida xabarni gazetada o'qishganda ko'zlariga yosh olib, o'sha bechora ayolning huquqi poymol qilinganiga achinadilar. Shuningdek, musulmon mehmonlar sobiq Sovet ittifoqi ko'chalarida asfalt yotqizayotgan ayollarni ko'rib, qalbim ezilib ketmoqda deb duv-duv yosh to'kkanlarini tushunsa bo'ladi. Qadimda ayol kishini odam o'rnida ko'rmay kamsitirgan bo'lsa, hozirda teng huquqlik nomi ila xo'rlanayotgani sir emas. Ayollar huquqi haqidagi masalani o'z joyida alohida gaplashishni kelishib olaylik-da. Hozir joriy mavzuyimiz ayollar va teng huquqlik haqida mulohaza yuritaylik. Ayol kishining teng huquqliligi haqida xalqaro hujjatlarga endigina 50 yoshga to'ldi. Islom esa bu masalani 14 asr ilgari hal qilgandir. O'sha davrda barcha xalqlar ayol jinsiga jirkanish va tahqirlash nazari bilan qarar edi. Ba'zilar ayol zoti najas narsa, undan qancha uzoq yurilsa shuncha yaxshi desa, boshqalari ayol jinsi or-nomus keltiruvchi manba, uni yoshligida tirikday ko'mib tashlash kerak der edi. Ayol kishini mol-mulk tariqasida oldi-sotdi qiladiganlar, meros sifatida taqsimga soladiganlar ham bor edi. Islomda esa birinchi bo'lib ayol kishi ham xuddi erkak kishidek to'laqonli insonligini e'lon qilindi. Bu ma'no Qur'oni Karimni bir qancha oyatlarida qayta-qayta bayon etildi. Alloh taolo jumladan Niso surasida aytadi: Ya ayyuhan nasu ittaqu robbakumul ladzi xalaqakum min nafsin wahida va xalaqa minha zawjaha va bassa minhuma rijalan kaseeran va nisaa'an. Ey odamlar, sizlarni bir jondan yaratgan va undan uning juftini yaratib, ikkovlaridan ko'plab erkak va ayollar taratgan Robbingizga taqvo qiling. Demak, odamlikda, insonlikda erkak va ayol teng, erkakni ayoldan ustunligi yo'q. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam o'z hadislaridan birida innan nisa shaqoiqir rijal deganlar. Albatta ayollar erkaklarning tug'ishganlaridir deganlar Rasululloh Imomi Tirmiziy rivoyat qilgan bu hadisda. Islomning boshqa din va tuzumlarida ayollarga nisbatan bo'layotgan nohaq muomalaning asosini tashkil etuvchi noto'g'ri e'tiqodni tuzatishi ham ayol zoti uchun katta hurmat bo'lgan. Ma'lumki, qadimdan barcha kishilar odam zotining jannatdan quvilishiga ayol kishi momo Havo aybdor deb bilar va shuning uchun ayol zotini tahqirlar edilar. Islom esa birinchi bo'lib xatoni Havo bilan odam ham qilganligini, tavbadan keyin Alloh ikkovlarini mag'firat qilganini e'lon qildi.
ayol zotida mama havodan meros bo'lib qolgan abadiy gunoh bor degan gapni botilga chiqardi. Erkak ayolning insonlikda teng ekanliklari e'lon qilinganidan so'ng ular fazilatlar kasb qilishda, ularga oladigan savoblarda ham teng huquqli ekanligi e'lon qilindi. Alloh taolo Ahzab surasida bunday deydi: Innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sodiqina was sodiqat was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was saimina was saimat wal hafizina furujahum wal hafizat والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Albatta muslimlar va muslimalar, mo'minlar va mo'minalar, itoatli erkaklar va itoatli ayollar, rostgo'y erkaklar va rostgo'y ayollar, sabrli erkaklar va sabrli ayollar, xushu'li erkaklar va xushu'li ayollar, sadaqa qiluvchi erkaklar va sadaqa qiluvchi ayollar, ro'za tutuvchi erkaklar va ro'za tutuvchi ayollar, Allohni ko'p zikr qiluvchi erkaklar va zokira ayollar uchun Alloh mag'firat va ulkan ajrni tayyorlab qo'ygandir. Hammaga ma'lumki, Qur'oni Karimga o'xshash dastur hujjatlarda yuqoridagiga o'xshab gapni maydalash odat bo'lmagan. Har bir tilda, jumladan arab tilida ham xitob erkak va ayolga bir xil siyg'ada bo'laveradi. Ammo bu yerda har bir sifatning ayollarga xos siyg'asini ham alohida keltirishdan maqsad ularning mazkur narsalarda erkaklar bilan teng ekanligini ta'kidlashdir. Demak, ibodatlarda va amali solihlarda va ularga berilgan ajr savobda ham erkak va ham ayol teng haqlidir. Alloh taolo Nahl surasida Man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun degan. Erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, kim mo'min holida solih amal qilsa, biz uni albatta pokiza hayotda yashaturmiz va qilgan amallarining eng yaxshi ajrlari ila mukofotlarmiz degan. Oli Imron surasida fastajaba lahum robbuhum anni la udhi'u amala 'amilin minkum min zakarin aw untha ba'dukum min ba'd degan. Ya'ni Robbilari ularning duolarini ijobat qilib, men sizlardan erkak va ayol amal qiluvchining amalini zoya qilmayman, ba'zingiz ba'zingizdan siz degan. Islom e'tiqod, din va savob kasb qilishdan tashqari ilm va ma'rifat sohasida ham ayollarni erkaklar bilan teng huquqli qildi. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam ilm talab qilish har bir muslim va muslimaga farzdir dedilar. Shuningdek, mol dunyo kasb qilishda va uni tasarruf qilishda ham ayollar erkaklar bilan barobar huquqqa egalar. Alloh Niso surasida lirrijali nasibun mimma iktasabu va lin-nisa'i nasibun mimma iktasabna degan. Ya'ni erkaklarga o'z kasbidan nasiba bor, ayollarga o'z kasbidan nasiba bor. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam o'z hadislaridan birida ota-onalarga xitob qilib, sovg'a berishda bolalaringiz orasida tenglikka rioya qiling. Agar birovni afzal qo'yguvchi bo'lganimda, albatta ayollarni afzal qo'yar edim deganlar. O'g'ilga ko'p narsa tortiq qilib, qizga ozroq narsa berish ham islomiy qoidaga ziddir. O'g'il qizga teng qilib berish zarur. O'sha teng narsani berishda esa ko'ngli nozikligini e'tiborga olib, oldin qizlardan berishni tavsiya qilinadi. Islomiy tarbiya ulamolari ham bozordan meva-cheva, qand qurs olib kelgan kishi oldiga bolalar yugurib kelganda, oldin qiz bolalarga narsa berish kerak deb tavsiya qiladilar. Bunga o'xshash ta'limotlar juda ko'p, lekin gapni cho'zib yubormaslik maqsadida mazkurlar bilan kifoyalanamiz. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, islomda ayol kishiga erkak bilan tenglik masalasida
kerakli barcha narsa berilgan. Yuqorida aytilgan gaplarga ilova tarzda quyidagilarni ta'kidlamoqchimiz. Islom ayollarga o'z huquqlarini berishda birinchi bo'lib ish boshlaganini bilib oldik. Islomni ayollarga dushman qilib ko'rsatayotganlar dushmanlik ruhida ish tutishlarini, bu ishga o'z dinidan bexabar ba'zi bir musulmonman deb yuruvchilar ham qo'shilishini bilib qo'yishimiz lozim xolos.